Aka, mashinam Gentra. Chuqurlardan o'tganimda ham to'qillab, ham g'irchillagan ovozlar eshitilyapti. Nimadan bo'lishi mumkin? Aka, uning uchun bizning servisimizga mashinangizni olib kelasiz. Bizni ko'tarib, ko'rib, diagnostika asosida sizga nima ketganligini aytib bera olamiz. Diagnostikamiz mutlaqo bepul. Hozir men sizga g'irchillayotgan ovozlar qayerdan chiqayotganligini ko'rsatib berishga harakat qilaman. Ko'rayotganinglardek bu ходовой rezinkalari bo'ladi. Qishki mavsumdan chiqqandan keyin ходовой rezinkalari qurib, o'zini xususiyatini yo'qotib qo'ygani hisobiga mana shunaqa g'irchillab ovoz chiqib qoladi. Bunaqa rezinkalar orqa qismida ham bo'ladi. Buni ham oralari ochilib qo'ygan ekan. Orqa qismidagi rezinkalarni ham alishtirsa, g'irchillash ovozlari yo'qoladi, ham mashina yumshoq holatda bo'ladi. Bundan tashqari amortizator qismlariga ham bitta ahamiyat berib qarab olish kerak. O'zi Gentrani полный ходовой qismi necha pulga tushadi? Nima deysizlar? Shuni qilib so'rab beraymi? Kommentariyada yozib qoldiringlar. Aka, faqat Gentrani hisoblab berasizmi deganlar uchun sizlarda qanaqa mashina bor? Qanaqa mashinani ходовой larini hisoblab beraylik? Kommentariyga uni ham yozib qoldiringlar. Ходовой xizmatlari uchun nomer qoldirib qo'yamiz. Bemalol shu nomerlarga aloqaga chiqsanglar bo'ladi.